o'zbekcha nima bilmasman self-interest ya'ni shaxsiy odam o'zini o'zi shaxsiy interes anaqa nima shaxsiy manfaatlar manfaatlar nuqtai nazaridan bu nazariya noto'g'ri emas qo'shilaman bu nazariya to'g'ri qo'shish noto'g'ri nazariyani mana sizga hozir beraman Assalomu alaykum, qadrli tinglovchilar. Bu Uzbekonomics podkastining 2-chi epizodi. Men Botir Qobilov va Begzod Hoshimov. Bugungi dasturimizda biz bozorlarning, ya'ni erkin bozorlarning markaziy rejalashtiruvchidan ustunligini, koronavirus va uning natijasida vaksinalar va test jarayoni misolida ko'rib gaplashamiz. Hammaga salom. Men Behzod Hoshimovman. Botir aka bilan gaplashtirganimdan xursandman. Bugun shu nima deydi? Koronavirus pandemiyasi natijasida ko'p siyosatchilar, ayniqsa g'arbidagi siyosatchilar oddiy iqtisodiy darslarni unutgan holda va siyosiy bosim ostida ko'p jarayonlarni xuddi shu nima deydi? Markaziy reja orqali hal qilishga harakat qilishdi va ko'rib turganingizdek pandemiyani boshida ham hozir ham vaksinalar bilan bu narsa juda ham katta norozilik va muammolarga olib kelyapti va lekin buning qiziq tomoni ya'ni siyosiy iqtisodiy tomoni shundaki hech kim bundan voz kechmayapti chunki voz kechish jamiyatni ko'zida ancha yomon ko'rinadi va siyosatchilar bir xillarda xatoligini bilsa ham mayli deb shu aholiga nima yoqsa shuni qilishyapti va bu yoqish ko'pincha shu markaziy reja bo'lyapti. To'g'ri, endi bu masala menimcha juda ham dolzarb. Eng ko'pchilikni qiziqtiradigan savollardan biri, masalan, yoki eng muhim ijtimoiy nuqtai nazardan savollardan biri, topilgan, kashf qilingan vaksinani birinchi bo'lib kim olishi kerak? Oddiy savol, hozir ko'p mamlakatlarda bu to'g'risida bosh qotirishmoqda. Qaysidir mamlakatlarda qaysi turdagi insonlar, qaysi turdagi kasb egalar birinchi olish kerakligi to'g'risida gap ketyapti, lekin biz ko'ryapmizki, bu kabi gap debatlarda birorta ham iqtisodchi, birorta ham siyosatchi yoki hech kim to'g'ri javobni aytmayapti jamoatchilikka va to'g'ri javobni biz bilamizki, birinchi bo'lib vaksinani eng katta pul beruvchi va uni eng qadrlovchi shaxsga berilishi kerak. Uni eng qadrlaydigan, ya'ni ishni bir davom ettirishi kerak bo'lgan va iqtisodiy jarayonlarga hissasini qo'shishga eng katta ehtimol bor odamlarga berish kerak va bu haqda menimcha hech qanday suhbat bo'lmayotgani meni xavotirga solyapti. Sizni ham deb shunday deb o'ylayman, to'g'rimi, Begzod? Ha, mani xavotirga solyapti, lekin Botir aka mana hozir qariyalarga dosku. Yaxshi hamki qariyalarga deb aytardim. Bir yaqinda o'sha Amerikadagi CDC, ya'ni o'sha infeksion kasalliklar markazi kimga tarqatish haqida protokol chiqarganda aytdiki, AQShda diskriminatsiyaga uchragan odamlar deb irqi bo'yicha ham tanlangan edi, ya'ni qora tanlilarga birinchi beramiz degan bir fikr bor edi. Keyin ko'p olimlar xatlar yozib aytishdiki, bu nihoyatda yomon siyosat bo'ladi agar birinchi bo'lib o'sha deylik diskriminatsiyaga uchragan, tarixiy diskriminatsiyaga uchragan guruhlarga tarqatsak, chunki qariyalarda o'lim darajasi baland va asosan koronavirusdan o'limlar shu 65 dan tepa yoshdagilarda bo'lgan va shu uchun masalan 29 yoshli qora tanli to'g'ri qiynalgan odamga berishdan ko'ra 75 yoshligiga berish o'limlar sonini qisqartiradi degan fikr bo'lgan, chunki vaksina o'sha odamni o'limdan yoki kasallikdan saqlab qoladi va qanaqadir ma'noda tarqalishini. Lekin ikkita bitta savol bersam maylimi? O'sha siz aytgandek, ya'ni qora tanlilarga birinchi bo'lib vaksina berishning sababi aslida boshqa emasmi? Ya'ni ko'p izlanishlarda ko'rdikki, o'sha masalan qora tanli va kamroq o'qigan aholi koronavirusdan o'lim nisbati kattaroq, hattoki 65 yoshdan yosh kattalarga nisbatan ko'proq degan
maqsadda berish maqsadi. Yo, uni ko'rmayman. 65 yoshdan kattalarga teng emas menimcha. Unda eng ko'p o'lim endi qariyalarda-yu, lekin siz gapingiz to'g'riki, kambag'alroq odamlar va xususan qora tanlilar koronavirus yuqtirish ehtimoli ancha balandroq. Bu fakt bo'ldi, ya'ni o'sha koronavirus yuqtirish bilan mana nima deydi, aniqan bog'liqligi katta edi, nima deydi, ijtimoiy deylik ahvolini bog'liq katta va aynan shu nuqtai nazardan CDC shunaqa aytishdi, lekin boshqa doktor infeksionistlar men xatini o'qidim va oxirgi minutda deylik o'zgartirib yuborishdi shuni, chunki gap endi vaksinaning asosiy maqsadi iloji boricha kamroq odam o'limiga olib kelish kerak edi. Mana shu narsada agar siz bilan qo'shilsak, u yerda iloji boricha qanday odamlarni emas, iloji boricha odamlarni deb gapirsak maqsadga muvofiq bo'ladi deyishdi-da va qariyalarga berishdi. Lekin to'g'ri, qariyalarga berib yoki masalan tanlov protsessi menimcha ancha xulosa mana aytdim, aytmoqchi bo'lganim anaqa men bu vaksina tarqatilishdi, anaqa bo'ldi-da, rosa katta skandallar bo'ldi. Kimga tarqatish nuqtai nazaridan? Masalan, Stanford gospitalida buntga chiqishdi, odamlar, hamshiralar, doktorlar. Nima sababdan? Ular aytishdiki, adolatsiz tarqatilyapti deyishdi. Masalan, kimdir aytadi, mana koronavirus patsientlar bilan ishlayman, menga berishmayapti vaksina. Neyroxirurg bor yoki psixiatr bor, u umuman koronavirusga yaqin kelmaydi, lekin unga berishyapti. Yosh bo'yichami, ixtiyoriy algoritmlar bo'yichami? Va butun Amerikada bu katta bir muammo bo'lyapti-da, qanaqa to'g'ri tarqatilish. Lekin hech kimni jur'ati yetmayaptiki, o'rtoqlar narx orqali tarqatilik, pul orqali tarqatilik deb o'ziga mas'uliyatni olish ketmayapti. Endi men hozir ko'pirtirib gapiraman, lekin mana shu ko'pirtirib gapirishi anaqasi bor-da, nima deydi, ma'nosi bor. Masalan, hozir qaysidir gospitalda agar siz masalan, polivalent odam bo'lsangiz yoki hamshira bo'lsangiz deydi. Sizga vaksina berishyapti-da. Lekin qanaqadir ham hedge fund menejeri $10 million ham sotib olishga rozi bo'lishi mumkin sizdan. A sizga hamshira sifatida $10 million olasiz yoki $1 million olasiz, bir yil ishlamaysiz masalan. Yoki o'sha vaksina olgan. Yoki, yoki o'sha hedge fundga sotasiz-da, hedge fundni boshlig'iga sotasiz va undan olingan pulga Gavayiga borib, gostinitsada karantinda yotasiz. Ha? Chunki virusdan qutulishda ikkita yo'li bor. Birinchisi yoki vaksina olasan va xohlagan ishini qilasan, ikkinchisi esa ijtimoiy muhofaza va uyingda o'tirib karantinda o'tirasan. Menimcha o'sha hamshira yoki boshqa insonlarga sotib pulni olish menimcha yaxshiroq bo'lardi. Keyin hozir shu anaqa aytyapsiz, mana bu Gavayiga borib dam olsin. Bu hozir biz ikkinchi masala haqida aytamiz. Birinchi masala o'zi narxiga sotish kerak edi. Mayli, narxiga sotmadinglarmi? O'sha berilgan odam sotib yuborish anaqasini ham berish mumkin. Masalan, o'sha 90 yoshli odamga hozir vaksina qilishyapti. U hali ham uyda o'tirardi, hozir ham uyda o'tiribdi-da. O'sha odamga aytsa-da, mana $1 million kimdir sotib olmoqchi, masalan, Bill Gates sotib olmoqchi sizdan desa-da, masalan. Bill Gates uchun $1 million katta pul emas. Lekin o'sha ayol uchun balki katta puldir, navarasiga uy berar yoki boshqa narsa qilib berardi. Ya'ni ular ham agar tanlov bo'lganda, menimcha, kechroq oliki, lekin o'sha kompensatsiyasini olaydirmi-ekan deb o'ylayapman-da. O'zi, menimcha savol noto'g'ri qo'yilgan. Ko'plar savolni noto'g'ri qo'yishyapti o'zi. Birinchi bo'lib, ya'ni savol noto'g'ri qo'yishyaptiki, virusdan kimni himoya qilish kerak deb emas, bu virusdan kim birinchi bo'lib xatolab turing. Men aytmoqchimanki, o'zi savol noto'g'ri qo'yishyapti, o'zi bu virusdan qutulishi ikkita yo'li bor. Birinchisi, vaksinani olasiz va xohlagan ishingizni qilasiz. Ikkinchisi, ikkinchi toifadagi odamlar karantinda, ijtimoiy muhofaza, maska va boshqa ehtiyoj ishlarini qilishadi. Ya'ni o'sha yoshi katta yoki shundoq ham uyda o'tirgan toifadagi odamlarga vaksina berish va shu bilan birga ya'ni birinchi bo'lib ko'chaga chiqib ishini davom ettirish, iqtisodiy jarayonga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lganlarga bermaslik yoki
ularga berishga taqiq qo'yish bu iqtisodiy nuqtai nazardan umuman resurslarni taqsimlanishiga noto'g'ri taqsimlanishiga olib keladi. Menimcha shu narsani o'ylashmayapti. Ya'ni yaxshi niyat bilan berishim mumkin, masalan, uyda o'tirgan yosh qariyalarga yoki masalan biz Massachusetts shtatida bilasizmi, qamoqda o'tirganlarga hamshiralardan ko'ra birinchi berishyapti. Ya'ni Massachusettsni viloyat hokimi aytdiki, qamoqda o'tirganlarga biz birinchi bo'lib beramiz, keyin hamshiralarga beramiz deb aytdi. Sababi qamoqda o'tirganlar bir-biri bilan nima desa bo'ladi, juda ham yaqin masofada turgan. Lekin boshqa taraf shundaki, qamoqda o'tirganlar virusni tashqaridan olishi yoki tashqariga tarqatish ehtimoli ancha pastroq hamshiralardan ko'ra. Shuning uchun siz ham aytayotgan, mana aytayotgan narsa bitta narsa borib taqaladi, shu bozor mexanizmi orqali vaksina tarqatilsa, ya'ni narxlar mexanizmi orqali vaksina tarqatilsa, menimcha hamma bundan yutib chiqardi. Lekin sizga savol beraman, xo'p, mayli aqllilik qilsinlar, narxlar hamma narsani boshqarsin, vaksinani beramiz deb aytyapsizlar, lekin savol berishim mumkin tinglovchimiz, agar bozorga qo'yib bersak hamma narsani, narxlar taqsimlasa vaksinani, bu holda puli yo'qlar yoki kam ta'minlangan odamlar vaksinani oxirgi bo'lib olishi yoki umuman olmasligi mumkin-ku, chunki siz aytganu boylar hammasini sotib oladida, keyin qimmatga sotadi. Bu masalani nima deysiz? Ha, bu aynan shu siyosiy muammoni deb hozir vaksinalarni reja orqali tarqatishyapti. Tasavvur qiling, utopiyani. Hozir vaksinalar haqida yana ikkita narsa gaplashimiz kerak, chunki vaksinalarni hozir endi o'ylab topgandan keyin davlat tarqatyapti. Ya'ni davlat deganim federal yoki shtat hukumatlari va hokazo, ya'ni davlat deganim bitta hukumat emas. Umuman jamiyatga narx orqali tarqatishmayapti, reja orqali tarqatishyapti. Lekin undan oldin vaksina chiqishdan oldingi masalani gaplashishimiz mumkin, lekin hozir chiqqandan keyin gapirmoqchiman. O'zi agar vaksinani xuddi masalan karchiga tarqatganimizda nima bo'lardi? Kim eng ko'p pul bersa, o'shanga vaksina olib kelishardi. Birinchi bo'lib. Birinchi endi nima deydi, ishlab chiqarish hajmlari kam bo'lgani uchun va hokazo bo'lgani uchun birinchi 1000 ta yoki birinchi 100 000 ta yoki birinchi 1 000 000 ta vaksina ancha qimmatga tushardi. Ya'ni faqat boylar o'sha vaksinani olishadi. Lekin buni bir muhim xususiyati shundaki, vaksinani boylarga yetkazib berish uchun logistika tezroq ishga tushardi. Hozir tushunishim bo'yicha AQShda yoki boshqa joylarda vaksinani ishlab chiqarishdan ko'ra logistikasi ham katta muammo bo'lyapti-da, ya'ni yetkazib berish, o'sha minus 70 li refrigeratorlarda va hokazo va hokazo. Hozir davlat o'sha iyulgacha masalan deylik 100 million vaksina sotib oldi, deylik bitta masalan Pfizerdan. Va o'sha iyulgacha shuni tarqatsa bo'ldi. O'sha Pfizermi, o'sha logistika bilan shug'ullanadiganlardan qo'shimcha tezroq ishlashga rag'batlari yo'q-da. Mana deylik hozir 100 million vaksina sotdim, iyulgacha tarqatsam bo'ldi. Nima qilaman men bugun ikki barobar ko'proq ishlab, yangi logistika yo'llarini topib, yangi tarqatish yo'llarini topib, anu hech qanday rag'bat qolmayapti, chunki davlat garantiya qilib qo'ygan mana sotib olish. Agar vaksinani men Pfizermi kim bo'lsam ham narxda sotib olganimda insonlarga, gospitallarga, hukumatlarga, qamoqxonalarga kimga xohlasam, unda nima bo'lardiki, narx qimmatligi sababli men endi bilaman, hozir boshqa vaksinachilar ham bor. Ular ham yetkazib berish harakat qiladi. Va men foyda ko'rish uchun bilaman, masalan, hamma vaksinatsiya qilinsa foyda tugaydi-da. O'shanga anu o'lib tirilib bo'lsa ham logistikasini tez o'ylab, tezroq yetkazib berish harakat qiladi. Va o'shanda savol qilardiki, kim vaksinani tezroq yetkazib beradi iste'molchiga? O'shanda o'ylaymanki, men bu hozirdagi yilgacha cho'zilib o'tirmasdi, 1 oy 2 oyda vaksinani xalqi boshardi. Anu Silikon vodiysidagi bir fikrlovchilar bor, o'shalar aytadiki, agar deydi Amazon vaksinani tarqatganda deydi, 2 haftada butun Amerika vaksinatsiya qilgan bo'lardi-da, endi masalan. Bo'rtirib gapirishyapti, lekin tushunaman masalan, gapida jon bor, logistikasi zo'r. Ha, gapida jon bor. Hozir masalan, hech qachon logistika bilan shug'ullanmagan idoralar logistika qilishyapti. Men aytaman, ular xato qilishyapti. Men aytaman, ular ham inson, ular ham tadbirkor va tadbirkorlarda agar rag'bat bo'lmasa tez ishlashga. Tez ishlashmaydi-da, u normal narsa. Shu uchun o'ylaymanki, mana shu narxdan qo'rqib, mana shu kambag'allik kechira oladi degan fikr qilib, hozir hamma kechira oladi, kambag'allar ham kechira oladi-da. Men hozir o'ylaymanki, agar uni tarqatganda qanaqa bo'lar, to'g'ri.
birinchi ta'm 2 haftada boyla milliarderlar olardi-yu, lekin anu abyom logistika chiqqandan keyin u qayta kirib ketmaydi-ku, bor bo'lgandan keyin hammaga tez-tez tarqata boshladi. Chunki asosiy ha, chunki asosiy ma'no nima? Foyda olishda o'sha vaksinatsiyada. Vaksinatsiyada foyda olaman deydi, kimdir o'sha Amazon bilan ishlaydi yoki hammasi bilan Amazon ishlaydi-da. Qaysi vaksina bor bo'lsa kelib nima deydi, qanaqadir tarqatish mexanizmi bilan ular topishardi-da. Men juda ham ishonaman insonlarni foyda olishga xohishiga-da. Mana bu nima deydi? Self interest. O'zbekcha nima? Nima self interest, ya'ni shaxsiy odam o'zini o'zi shaxsiy anaqa nima deydi? Shaxsiy manfaatlar. Manfaatlar nuqtai nazaridan odamlar ham kompaniyalar ham bu narsa bilan tun kun ishlashardi. Hozirgi qilgan narsamiz to'g'ri biz uchun yaxshi ishlaydi, yaxshi niyatga o'xshaydi. Qariyalarga beryapmiz, davlat beryapti, reja, haqi yo'q. Ha. Lekin masalani hal qilmayapti-da. Va o'sha kambag'allarga kech bo'lib ham hozir iyulda berishardi. Men o'ylayman, 1 oy o'rniga 7 oy qo'yardi-da. Bu to'g'ri. Endi agar kattaroq xulosa qiladigan bo'lsak, shu davlatda shu narxlar mexanizmiga aralashishi va taqsimlanishiga, vaksinaning taqsimlanishiga aralashgani vaziyatni juda ham chalkashtirib yubordi. Boya aytdingiz, vaksina chiqishidan oldingi. O'sha to'g'risida gapirmoqchi edim. Ya'ni hozir bugun necha 28-iyun o'qib qoldim. Rapporasi 1 yil oldin, yanvarning oxirgi haftasida yoki 3-chi haftasida vaksina, ya'ni shu mRNA toifasidagi vaksina chiqib bo'lgan ekan, ya'ni kashf qilib bo'lingan ekan 1 yil oldin. Savol tug'iladiki, o'sha paytda albatta vaksina kashf qilingandan uni tarqatilish boshlangunigacha 1 yil o'tdi, lekin uning buni nimaga aytayapman? O'sha markaziy boshqaruvchi ko'rinishdagi regulyator, ya'ni bizda AQShda FDA deymiz, Food and Drug Administration, oziq-ovqatlar yoki SES deylik, SES. O'sha SES ruxsat berguncha SES 3-chi klinik ko'rsatkichlarini klinik nima desa bo'ladi? Eksperimentlar natijasini olguncha, ruxsat bermaguncha vaksina tarqatish haqqi yo'q. Ya'ni davlat shunday qilib qo'yganki, test qilish ham, ya'ni oddiy COVID-ga test qilish ham, vaksinani ishlab chiqarish ham davlatning ruxsatisiz bo'lmaydi. Ya'ni shunday o'qib qoldimki, bir iqtisodchi yozyapti, bunday fikr internetda bor. Ya'ni o'sha paytda vaksina chiqishi bilan uni 3-chi fazaga o'tishdan oldin odamlarga, ya'ni xohlovchilarga shunday imkoniyat berish mumkin ediki, mana bizda ikkinchi etapdan o'tgan vaksina bor. Agar bizni sudga bermasangiz, mana 10 ta qog'ozga qo'l qo'yasiz. Agar mabodo uni побочный effekti bilan kasal bo'lib qolsangiz, bizni sudga bermaymiz. Asoratlardan kasal bo'lib qolsa, bizni sudga bermaymiz deb o'sha yanvar oxirida, fevral boshida bozorga xohlovchilarga o'sha vaksinani berib, shu bilan birga anu klinik tadqiqotlarini davom ettirsa, bir paytning o'zida ancha muncha odam tirik qolgan bo'lardi va o'tgan yil, ya'ni 2020-yil yozgacha pandemiya tugab bo'lgan bo'lishi mumkin edi degan gaplar bor. Chunki bilasizmi, to'g'ri, oxirgacha tekshirilmagan vaksina tufayli bir qancha odam nobud bo'lishi mumkin edi xohlovchilar. Lekin shu bilan birga klinik tekshiruvlar o'tishi, ya'ni qog'ozbozlik, ya'ni FDA ruxsat berishi, bermasligini oqibatida 1 yil bekordan bekor ketdi. Ya'ni vaksina kashf qilingan paytdan tarqatish boshlangunigacha 0 innovatsiya bo'ldi-da. Mana shu vaksina o'sha yanvardagi sostavi hali ham o'zgargani yo'q, vobshe o'zgargani yo'q. Nol innovatsiya bo'ldi. Botirga, lekin bu yerda bitta anaqa bor-da, etish kerak bo'lgan narsa, men sizning fikringizga qo'shilaman, lekin siz o'ylayotgandan ham dabdala deb o'ylayman bu narsani. Qani, yanvarda chiqqandan keyin ular anu sudga berish mumkin emas degan qog'oz sal muammolaydi. Hozir FDA haqida bitta aytdik. FDA o'sha siz ikkita narsani tekshiradi. Birinchisi samaradorligini, ikkinchisi xavfsizligini. Samaradorlik degani o'sha vaksina haqiqatan koronavirusga qarshi kurasha oladimi? Mana shu savolni berishi vaksinaga nisbatan xato deb o'ylayman boshida. Nimaga? Chunki masalan hozir AQShda supermarketga kirsangiz, ixtiyoriy bioaktiv dabavkalar bor-da, ularni yozib qo'ygan. Bular samaradorligini FDA tasdiqlamagan deb yozib qo'ygan-da. Xuddi shunaqa pechat orqali anu xavfsizligini tekshirgandan keyin mana qarang,
yanvarda çıktı. Xavfsizligini birinchi trialda tekshirishdi de. A samaradorligini keyin o'sha odamlarda tekshirish kerak de. O'sha xavfsiz mana odamga o'sha vaksinani kirgizsa, xavfsizligini isboti bo'lsa, samaradorligini isbotlashdan oldin chiqarib yuborish ham mumkin. Men aytmoqchi bo'lganim, anu mayli, je bosh yanvarda chiqarmasa ham, fevral klinikada anaqa 4 haftadan keyin tugadi anu xavfsizligini tekshirish. Lekin samaradorligini tekshirishi ikkita etapi bo'ldi. Ikkinchi va uchinchi. Men mana samaradorlik haqida o'qigandim, vaqti hayron qolgan narsa bitta narsa bo'ldi. Amerikada nima uchun vaksinaning samaradorligi topilganini sababi Amerikada pandemiya yomon kuchli bo'lib ketgani uchun. Qanaqa topilar ekan u samaradorlik? Bir guruh odamlarni yig'ishadi va o'sha bizni ixtisoschilarimiz randomized control trial qilishadi. Yarimiga vaksina berishadi, yarimiga pustishka berishadi. Va ular yarim yil yurish kerakki, ya'ni pustishka berilgan odamlar kasal bo'lib qolish kerak. Ey, odamlar bilmasligi kerak, eng muhim joyi. Bilmasligi kerak. Ha, nima berganingiz. Ikkala guruh. Ha, albatta, albatta. U bilmasligi kerak. Ikkovga ham aytadi, sizlar mana shunaqa qildik deydi. Endi qarang. O'sha yarim bergan odamlar kasal bo'lish kerak-da, anu yarim kasal bo'lmasligi kerak. Agar Amerikada pandemiya tugaganda bor-u, samaradorlik hech qachon bila olmasdik, chunki anu yarim odam kasal bo'lmasdi-da, bilib bo'lmaydi. U nima sababdan kasal bo'lmadi? Vaksin ishlayaptimi yo boshqa sababmi de o'sha uchun anu sentyabrdan keyin approval bo'lgan sababi aynan o'sha kuzdagi to'lqin bo'ldi-yu katta. O'sha kuzdagi to'lqin bizga vaksinani anaqa qilib berdi, approve qilib berdi. Agar kuzda to'lqin bo'lmaganida anu kasal o'sha eksperimental guruh kasallanmaganida kutaverardi-da ular kasal bo'lguncha. Lekin eksperimental guruhda ham, lekin treatment guruhda ham yoshi kattalar bo'lmagan ekan, bilasizmi? 60 yosh kattalar bo'lmagan. Ya'ni 60 yoshdan kattalar ustida umuman tekshirilmagan vaksina. Lekin ularga bir tekshirilgan. Berildiki, ular xuddi ana podopitni krolik bo'lib qolgandek bo'lib qoldi-da. Shunaqa. Yo'q, endi shu qiziq tomonini aytaman, demak, qarang. Vaksina ular topildi. Birinchi xavfsizlik testini o'tdi. Mayli, men aytaman, boshda berish o'zi kerakdi, siz gapingiz to'g'ri, mana. Vaksina ular topildimi? O'sha qog'oz qiladi. Vaksina na samaradorligi tekshirilgan, na xavfsizligi. Je agar yolg'on bu bo'lsa, o'sha Pfizerni ham, Moderna ham sudga berib davdala qilishadi. Men o'ylamayman, Moderna yoki Pfizer bila turib xavfsiz emasligini odamlarga sotardi bu narsani. Chunki xavfsizligi tekshirildi deganda biz hozir aytamiz, FDA tomonidan xavfsizligi tekshirildi. Lekin Moderna va Pfizer birinchi bo'lib o'zligiz tekshirishadi-da, masalan, ixtiyoriy masalan siz nima deydi, o'ri sharbati ishlab chiqarsangiz ham uyingizda birinchi bo'lib xavfsizligini uyingizda ham o'sha texizni o'zingiz tekshirasiz, keyin SSK'ga kelasiz, ya'ni xavfsizligini tekshirish nuqtai nazaridan ixtiyoriy Amerikadagi ishlab chiqaruvchi dori bo'ladimi, go'sht bo'ladimi, o'zligisini xavfsizlik standartlari bor va shu bilan birga FDA'dan ham oshadi, FDA'niki vaqt talab qiladi. O'shanga men o'ylayman, o'sha siz aytganingizdek to'g'ri, boshda chiqqandan keyin o'sha hafta yanvarda sotish kerak edi. Lekin mayli, o'sha yanvar sotish xavfsizligi muammo bu deydiganlar uchun ham aytish kerak. Mayli, fevralda xavfsizlik tekshirilib bo'ldi-ku anaqada. Xavfsizlikni kimik laboratoriya usulida tekshirishadi, eksperiment usulida emas. O'shanga kimik laboratoriya usulida tekshirib bo'lgandan keyin anu ba'zi xavfsizlik, ya'ni odam o'ldirib qo'yish yoki katta shikast yetkazish. A samaradorlik yoki qariyalardagi samaradorlik, boshqa samaradorlikka tekshirishayotganda anaqa qilish mumkin edi, boshqalarga tarqatish mumkin edi. Keyin shuni aytayapman-da, qanaqadir ma'noda vaksinalarni omadimiz kelganini asosiy sababi ko'p odam kasal bo'lib o'lib ketayotganida. Agar ko'p odam kasal bo'lmaganda, ani eksperimental guruh kasal bo'lmasdi. Va biz ani 94% samaradorlik deb gapirishyapti, ko'p odamlar tushmayapti uni 94% degan. Bu degani ani vaksina olganlar 94% kasal bo'lmadi deganida. To'g'ri. Mana shu qismini tushunish kerak. Eksperimental guruh ko'p hammasi yoki ko'pi kasal bo'ldi. Agar eksperimental guruh kasal bo'lmaganda biz bunaqa xulosa qila olmasdik. Va shu narsasi menga nihoyatda qiziq ko'rinyapti-da. To'g'ri, gapingizga qo'shilaman. Savol berishlik mumkin, to'g'ri, tinglovchilar o'zi so'rashi mumkin. Mayli, agar bozorlar ishlashga qo'yib berilganda vaksina ham avvalroq topilardi, test qilish jarayoni ham o'z yo'liga bo'lib ketardi deyishli mumkin va tinglovchilar o'z-o'zidan kelib chiqqan holda savol berishi mumkin. Nima uchun u holda, masalan, xususiy tadbirkorlar, xususiy korxonalar, Pfizer, Moderna, GlaxoSmithKline o'z-o'zidan shu yanvar oyidan fevral, mart oyida
vaksina ishlab chiqarishni massa yo'lga qo'yishmadi deyishlari mumkin va u savolga javob tariqasida yoki nima uchun raqobat shunchalik kuchli bo'lsa mabodo nima uchun 10 ta 15 ta 20 ta o'sha biof kompaniyalar o'z vaksinasini ishlab chiqarib birinchi bo'lib kashf qilishga harakat qilishmadi deb so'rashi mumkin. Unga javob davlat, ya'ni o'sha FDA, ya'ni biz bilamizki, har qanday kashfiyotni qilish uchun, ya'ni birinchi bo'lib kashf qilgan odam hammasini oladi, ya'ni winner takes all deymiz. Lekin bilamizki, o'sha Pfizer, Moderna, GlaxoSmithKline'da boshdan hech qanday incentive, ya'ni rag'bat bo'lmagan, chunki ular bilishardiki, agar milliard pul ishlatib, hozir innovatsiya qilib o'sha vaksinani birinchi topishga harakat qilishsa, natijada ular o'z innovatsiyasiga ketgan pulini qaytarib ola olmaydi, chunki birinchi xaridor va yagona xaridor bu davlat bo'lib qoladi, ya'ni AQSh FDA ruxsat bergandan keyin davlat sotib oladi va o'z-o'zidan kelib chiqqan holat davlat uni bozor narxida sotmaydi va sotmayapti ham biz ko'rib turganimizdek. Ya'ni o'sha bio farma kompaniyalarida hech qanday incentive, ya'ni rag'bat bo'lmagan. Birinchi bo'lib kashf qilish. Yaxshi fikr berdingiz. To'g'ri, men juda qo'shilaman. Chunki biz bilamiz, masalan, anaqa tadbirkorlikni oddiy nazariy yoki empirikda ko'ramizki, har qanday innovatsiya qilayotgan korxonada ularni rag'bati juda katta, lekin shu bilan birga hamma risk ularni o'zida. Bu yerda esa ular o'z ketqizgan pulini chiqarib ola olmasligi bilgani uchun menga nima keragi bor ertaga sestigila menga ruxsat bermaydi-ku baribir ham, yoki ruxsat bersa ham o'zi aytgan narxda sotsa man nima qilaman, pulimni chiqarib ola olmayman deb harakat qilmadi va shuning uchun shu bozoring ishlamadi-ku, ya'ni raqobat bo'lgani uchun ana nimaga shu biokorxonalar vaqtida chiqarmadi deganiga javob mana shunda, aynan shu ses va davlat narxlarga aralashib shu baryerni qo'ygani sababli rag'batni boshlanishdan oldin yo'q qilibdi. Yo'q, qo'shilaman. Mana masalan hozir agar ixtiyoriy narxda sotish mumkin bo'lganda o'ylaymanki 3 ta 4 ta emas 30 ta 40 ta kompaniya qilardi, chunki bilishim bo'yicha texnologiyasi bor vaksinani. Nihoyat oson, o'shani intelligence yozdi-yu shanba yakshanba kuni ichida Modernadagi olimlar o'ylab topishdi u narsani. Ya'ni unaqa bir qiyin narsa emas ekan bilishim bo'yicha o'ylab topish. Rocket science, ya'ni ko'p vaqt ketmas ekan va hozir 3 ta vaksina ham hammasi har xil, ya'ni texnologiyada uni xillari ko'p. Boshqa kompaniyalar kirmasligining asosiy sababi, birinchidan 3 ta kompaniya bor, hammasi davlat kontraktlarini olishgan. Endi davlat kontraktlarini olishgan shunaqa kompaniyalarni bozorga hozir yana kirsangiz, qo'shimcha foyda deyarli yo'q-da, lekin xarajatlari tiqilib yotibdi o'sha FDA dan o'tish va hokazo. Lekin FDA haqida bitta siyosiy anaqa ham bor-da, siyosiy argument qanaqaki, mana bunaqada odamlar o'zi psixologik nuqtai nazardan yomon narsalarga ko'proq ahamiyat beradi yaxshi narsalardan ko'ra. Pandemiyada ham mana bo'lyapti-da, FDA o'shanda samaradorligini isbot qilishdan oldin, xavfsizligi isbot qilgandan keyin vaksina olinglar, samaradorlik isbotlanmagan, lekin masalan vaksina olmaslikdan yaxshiroq u, xavfsizligi tasdiqlandi laboratoriyada, bo'ldi. To'g'ri, eksperimental tasdiqlanmadi, lekin laboratoriya tasdiqlandi. Olaveringlar, samaradorlik anaqa qilmagan bo'lsa, deylik o'sha payt millionta odam olsa ham nechta odam o'limi nuqtai nazaridan qarasangiz nechidan mingta odam o'limini saqlab qo'ygan bo'lardi-da. Buni teskarisi, bularni shu qilgan ishi deb minglab odam o'lib ketdi desa ham bo'ladi-da. Mana shu narsa siyosiy tushuntirish qiyin, ya'ni odamlar bizdes, ya'ni harakat qilmaslikni asoratlarini tushunmaydiki, lekin harakatni asoratlarini tushunishadi. Agar mana xudo saqlasa FDA biz aytgandek ish qilganda va shuning natijasida 15 ta odam o'lganda, bu Amerika tarixida har kuni gapiriladigan gap bo'lardi. Mana misol yoki boshqa misol. Mana Pfizer vaksinasini hozir AQShda berishyapti. Bir dona odam o'lsa yoki bir dona shu vaksina olib chiqqandan keyin bir dona odam vafot etsa, uni anti-vaksinachilar internetda yoki yozishyapti yoki televizorda yoki hech kim o'zi aytmayapti nimadan o'lgan, u chipotlaga kirib atrovenie bo'lib qolgan bo'lishi mumkin yoki qorni orib boshini urib ketgan bo'lishi mumkin, yoki tepadan boshiga g'isht tushib ketgan bo'lishi mumkin, lekin bir dona o'sha Pfizer orqali o'lgan odamni hozir odamlar ishlatishyaptiki, men Pfizer vaksinasini olmayman. Norvegiyada 52 ta odam o'libdi Pfizer olgandan, vaksina olgandan so'ng deydi.
Uni aytmaydiki, u vaksinani olgan odam boshqa tufayli, boshqa sabab tufayli olgan bo'lishi mumkin. Va shu gap boshqa temaga olib o'tadi. Bu to'g'risida kelishmagandik, lekin vaksina va olish, mayli chiqarish, mayli vaksinani olish, ya'ni odamlar jamiyatning vaksinaga bo'lgan ishonchi, bu уже katta masala ekan. Masalan, men ko'rdim yangiliklarda biz o'ylashimiz mumkin. Masalan, g'arbiy mamlakatlarda, Yevropa yoki AQShda aholi vaksinani yoppasiga olishga tayyor deb. Lekin men hayron bo'lgan narsam, Fransiyada 40-50% so'rovnomaga ko'ra 40-50% aholi vaksina olishga tayyor ekan, qolganini olmayman deb bildiryapti va bu meni o'ylantirib qo'ydi ozgina. Bu g'arbiy mamlakatda, ya'ni meditsinasi kuchli bo'lgan mamlakat 40% o'zi g'arbda eng katta vaksinaga qarshi fikrlar. Anaqada Atlantikda bundan kel oldim, bir maqola chiqdi-da. Orange County bor Los Angelesda. O'sha yerda bolalarni bitta kasallikka vaksinatsiya darajasi Janubiy Sudan darajasida kelganda. O'sha anu hamma bolalarga qilinadi vaksinalar, masalan, 1 yoshga 1 oyda to'lganda, 3 oyda, 1 yilda, yarim yilda shunaqa. Ular hamma eski kasalliklarga nisbatan qilinadi va o'sha Orange County va o'sha Beverly Hills taraflarida eng boy amerikaliklar yashaydigan joyda ota-onalar vaksina qilish to'xtatishgan va maktablarda o'shunaqa eski 80-chi yillarda chiqqan kasallarni tarqalish boshlaganda. Nega? Savol. Nega shu anaqa, masalan, men o'ylayman, men bu shu boy mamlakatlarda anu meditsinasi yaxshi bo'lganiga anu qo'rquv ham yo'qmi-kan deb o'ylaymanda, keyin yengan mana g'oyalar kelish ehtimoli kattami. Lekin to'g'risi men uni tadqiqotlar bilmayman negaligini. Nega odamlar vaksinaga ishonmaydigan narsani bilmayman, lekin qo'shilaman sizga. Rivojlangan mamlakatlarda bu kattaroq muammo, chem anaqaga rivojlanayotganlarga solishtirsak, masalan, Hindiston boshqa joyda vaksina qilamansa butun qishloq keladi, chunki ular ko'radi-da, ya'ni yuzlab o'lib ketayotgan odamlar. Menimcha AQShda nimasi anaqa kasal bo'lib qolsa tuzatib olishadi-yu degan fikr bormi-kan deb o'ylamanda. O'zbekistondachi masalan, men lekin to'g'risi rivojlanayotgan O'zbekistonda men ko'raman, menimcha bu vaksina olmaydiganlar soni anchagina katta ekan. Anchagina ko'pmi? Ha. Endi O'zbekistonda menimcha anu boyroqlari olmasligini xohlashi mumkin deb o'ylayman. O'zbekistonda ham masalan bitta mamlakatning ichida ham masalan AQShning Mississippi kambag'alroq Orange County-da, lekin eng kam vaksinatsiya qilingan joy Orange County-da. Deyarli eng boylari. Eng boylari. Shu boylikki bir qismi bormi keyin anaqa, mana anaqa-da. Mana endi bu noto'g'ri nazariya bo'lishi mumkin. Umuman hech qanday tadqiqotlar bu haqida o'qimaganman. Mana anekdotal tushunishim qanaqa bo'ladiki, men bu o'sha kambag'al Hindistondagi deylik qishloqda nima hamma vaksina kelsa yugurib boradi vaksina anaqaga, chunki odam kasal bo'lib qolsa shu doktorga olib bora olmaydi, anaqa qila olmaydi va o'zi ko'rgan necha yuzlab odam o'sha malariya boshqa narsadan kasal bo'lib qo'yganda. A Orange County'da kimdir o'sha ko'r yoki krasnuxa bo'lib qolsa, masalan, endi oddiy ular ham vaksinatsiya qilinadi. Boradi, bir haftada gospitalga tushalib, yoki doktorga qarab keladi-da. Sudanda unaqa emasda, shunisi bormi-kan deb o'ylayapman-da. Lekin bosh bu nazariya noto'g'ri emas, qo'shlaman. Bu nazariya to'g'ri qo'shish. Yo, men anaqa noto'g'ri tezam roziman. Noto'g'ri nazariyani men sizga, men o'ylashimcha, men umuman noto'g'ri chippakka chiqadigan nazariya, ya'ni o'sha boyroq odamlarda yoki mayli boy demaylik, sal o'rta charoq odamlar, o'rta daromad o'rtacha bo'lgan odamlarda ma'lumotlarga, ya'ni ma'lumotlarni olishga dostup osonroq, lekin kambag'alroq yoki rivojlanayotgan mamlakatlarda va o'sha kam daromad topadigan toifadagi odamlarda ma'lumotlarga va to'g'ri ma'lumotlarga dezinformatsiya ular yetib kelmagan, dezinformatsiya hali yetib kelmagan do'stlar. Ha, dezinformatsiya hali yetib kelmagan va men siz aytayotgan Hindiston misolida o'sha oddiy internet tursin, qo'lida telefon yo'q. Vaksina chiqdi, oldi desa, ketdi deb hammasi ovuradi. Sal qo'liga internet kelib qolgan yoki sal ana propagandistik televideniya yoki media yoki forumlarda o'tirishga vaqti bor, sal boyroq odamlar ma'lumotni o'zini xulq-atvorini tasdiqlash uchun qandaydir ma'lumotni topishga imkoniyati bor. Shuning uchun aytadiki, mana bor. Norvegiyada 52 odam o'libdi Pfizer'dan keyin deydi yoki ana
rus televideniyasi aytayotdiki, ana AQShda vaksinasi ishlamasa ekan deb, ular o'zida ana formation. Ha, yoki Redditda qanaqadir forumda o'qib qoldim deydi. Ha, yoki Redditda emas, ana internetni tekin qilish, ya'ni YouTube'da o'kirib olib, anaqa ana konspirologiyani ko'rishadi, ya'ni bo'sh vaqti ko'proq-da boylarni. O'shani ko'rib, bir-biriga tarqatishni boshlaydi, ko'rishni boshlaydi, ya'ni ana zanjir orqali, to'yis sal bayroq. Lekin to'g'ri, men qo'shilaman bilan. Mana shu fitna nazariyasi deydilar-ku, conspiracy theory, ya. Shu ham masalan, qanday odamlarda ko'proq rivojlanganlik haqida tadqiqotlar bor. Qatti bir ham o'qidim, shu hozir islom yamanda anaqa asosiy anaqa o'zgaruvchilar, lekin masalan o'qimishlilikka fitna nazariyaga ishonishni kamaytirmas ekan-da. Shunaqa, ha. Ko'paytirishi mumkin, ayniqsa boshida, ya'ni ayniqsa o'zini o'qimishli deb o'ylagan odamlar fitna nazariga ishonish ehtimoli balandroq. Ya'ni bu yerda mana qanday, ano siz o'zingiz haqida qanaqa deb olasiz, fitna nazariga ishonchingiz nuqtai nazaridan ham shu ko'proq bo'ladi. Masalan, men o'sha Tramp bu saylovlarda ham ko'rganimda, endi ko'p odamlar har xil fitna nazariga ishonishadi. Mana shu saylov atrofida. O'shanda ham ko'rdimki, mana shu o'qimishlilik panatsiya emas ekan bu narsada. Boylik ham qanaqadir nima deydi, dunyo fitnaga kelishilganligi haqida fikr nihoyatda ko'p va idiosinkratik deyiladi-yu. Masalan, normal odam deb o'ylaysiz-da, lekin nima uchun odamlar fitna nazariga ishonadi? Bu hozirgi vaksina haqidagi gapingiz davomida. Mana vaksinalar o'sha Bill Gates bilan Soros fitnasi chip qo'ymoqchi hammaga u bo'ladi ishadi-yu. Masalan, odamlar bor o'sha o'qisangiz formulani. To'g'ri gap, rostdan xabaringiz yo'qmi? Bill Gates hammani. Ha, yo'q, xabarim bor. Endi shuni aytaman-da, mana shu nimaga shu narsaga odamlar ishonadi degan nuqtai nazardan men shu savolga javob topolmayman-da. Chunki haqiqatan o'qigan odamlar ham shuni qismi bor. Ularda qanaqadir yoki ilmi chuqursizligidanmi yoki mana fitna nazariga ishonish uchun odam hech qachon hech narsani boshqarmagan bo'lish kerak deb o'ylayman-da. Men masalan, prosta to'rtta o'rtoq bitta restoranda yig'ilishi uchun qancha muammo ketadi-da. Ular 500 mingta odam til biriktirishiga ishonishadi-da. Mana mana shunaqa narsalar ham optimist bo'lish kerakmi odam naborot deb o'ylayman. Qanaqa fitna nazariyasi bitta project manager bo'ling masalan. Bu aytilgan narsa qilinmaydi-yu. To'g'ri, lekin u anaqa, men shu to'g'risida ko'p o'yladim, qidirdim ham. Shu javob topsangiz menga ko'rsang, shu economics of conspiracy theory degan narsani qidiraman, topolmayman, lekin o'ylayman, anaqa xulq-atvor, ya'ni behavioral economics bor, confirmation bias. Ya'ni men shu bilmadim, bu noto'g'ri bo'lishi mumkin, ya'ni odamlarning o'zi hech qanday ma'lumot bermasangiz ham, hech qanday ma'lumotga do'stlik bermasangiz ham odamlarni o'zini priori bo'ladi. Ya'ni odamlar o'zini egasida qandaydir o'ziga qulay bo'lgan dunyoni shakllantirib olgan bo'ladi. Dunyoni shakllantirib olgan bo'ladi. Hech qanday ma'lumot bermasangiz ham, uni o'qimishlik qilmasangiz ham, pul bermasangiz ham, men o'ylaymanki, agar shu qanday dunyo qarashini o'zi qolipga tushirib oladi mustaqil ravishda va o'sha dunyo qarashiga soqit, ya'ni shu dunyo qarashida qolish uchun, o'ziga tegishli bo'lgan o'sha dunyo qarashga qolish uchun ma'lumotni qidirishni boshlaydi. Internetda konspirologiyani qidiradi yoki o'zi yaratadi konspirologiyani, o'zi tarqatadi va men shu to'g'risida ham o'ylab ko'rdim, bilmadim qanchalik to'g'ri noto'g'ri, lekin shu mana именно confirmation bias, ya'ni siz oldindan qandaydir bir tanlaysizda, o'shanga qolish uchun nima qilib bo'lsa ham internetdami yoki forumlardami o'shanga tasdiq topishga harakat qilasiz, bo'lmasa o'zingiz yaratasiz va tarqatasiz. Ha, qiziq, ha, shunaqaroq. Men prosta mana bunaqa o'ylayapman. Nima uchun bir xil narsalar bir-biri bilan bog'liqligi bor-da? Masalan, Trampga ovoz berish, har xil shunaqa fitna nazariga ishonish va vaksina qilmaslik ancha bog'liq narsa-da. Masalan, tipik Trampga ovoz bergan odamni vaksinaga ishonmaslik ehtimoli nihoyatda balandroq-da, tipik Bidenga ovoz bergan odamlar yoki shu qismi menga anaqa tuyulyapti-da, nima deydi, g'ayritabiiy tuyulyapti. Eng qizig'i, boylik koeffitsentini qo'shsangiz u anaqa regressiyaga o'zgartiryapti-da. Mana mana shu ham man tushuntiraman. То есть boylik, ya'ni u narsani boylik o'sha farqni tushuntirmaydi, to'g'ri? Ha, shu boylik shu mana farqni tushuntiryapti-da. Shunisi anaqa, ya'ni tushunmasam, boy tentak bo'lish normal, u anaqa boylik aqlli bo'lish shart emas, lekin
lekin nima fitnalarga ishonishadi degan savol. Mana buni bir kengi podkastlarda gaplashamiz. Men ha, davay kengi podkast shuni o'qiymiz. Men shu qiziqqan psixolog anaqalarni topishdi, lekin sabab emasdi, ular anaqalarni topishdi. Xususiyatlar mana. Psixologiya ishonadigan odamlar, mana qanaqa narsalar bor, ular korrelatsiyasi bor hammasi, lekin bu narsa bunga olib keladi degan joyini bila olmaymizda, chunki u juda ham chuqur setganingizdek, ya'ni odamdagi priorlarda bu topishcha qiyin. Research qoramizmi? Tadqiqot qorsa bo'ladi kakras. Ha. Yo, masalan, ha, o'ylasa bo'ladi. Nima masalan odamlarning fikr nazaringizga ishonchligi ko'paytiradi yoki kamaytiradi? Xullas, menimcha bu safar ham podkastimiz limitdan oshib cho'zilib ketdi. Ha. Pulli qo'yish kerak menimcha podkast o'zi. Ha, shunaqa qilamiz. O'zi 15 ta odam eshitadi, Botir aka, to'g'risi. 15 ta men 3 ta odam eshitadi shakli o'zi. Bizlar qarindoshlar. Mana anaqa xursandmiz, yana ko'rishguncha Botir aka sizga xushkandir. Ha, hammaga rahmat, tinglovchilarga albatta izohlarda qoldiring fikrlaringizni, eshitish qiziq bo'lsa, qiziq bo'lmasa jalbani tashlang. Bekzod, sizga ham katta rahmat. Suhbat. Botir rahmat, Botir aka. Podkast bahonasi shuni ko'rib turing. Ha. Anaqa unda keyingi hafta ko'rishguncha. Albatta. Xayr. Sog' va salomat bo'ling.